Tezkor xabar. Sergeli tumanidagi tunda sodir bo'lgan ombordagi portlash kuchi atrofga juda katta zarar yetkazgan. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisasi tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, 28-sentyabr kuni tunda Toshkent shahar Sergeli tumanidagi quruvchilar dahasida interlogistik mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli omborxonada kuchli portlash sodir bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda kuchli portlash ovozini eshitish mumkin. Portlash oqibatida yaqin atrofdagi xonadonlarga zarar yetgani aytilmoqda. Savdo va boshqa markazlar jiddiy zarar ko'rgan. Xonadonlarga tez yordam mashinalari yetib borgan. Hokimlik aholidan o'zini ehtiyot qilishini so'ramoqda. Ma'lum qilinishicha, hozirda vaziyat to'liq nazoratga olingan. Yong'in soat 05:02 da qurshab olingan. Tezkor harakatlar natijasida yong'in maydoni qisqartirib borilmoqda. Ma'lum qilinishicha, portlashdan so'ng yuzaga kelgan yong'in oqibatida jarohatlanganlar Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi va uning Toshkent viloyat filialiga olib borilgan. Portlash joyiga Toshkent shahar hokimi Shavkat Umurzoqov hamda bosh vazir Abdulla Aripov yetib bordi. Moddiy zarar qoplab beriladi. Biz bu masalani 2-3 kun ichida hal qilamiz, deydi poytaxt hokimi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video va rasmlarda portlash to'lqini turar joy, tashkilotlar, maktablar va bolalar bog'chalari binolariga turli darajadagi zarar yetkazganini ko'rish mumkin. Hurmatli tomoshabin, voqealar rivojini bizning kanalda kuzatib boring, videoga like bosib barchani ogohlantirishni unutmang.